yosh bola birodarlar oppoq varaqqa o'xshaydi unga hech narsa yozilmagan agar mana shu bolaga chiroyli tarbiya berilsa u hali yoshi yetmasdan turib bilishi kerak bo'lmagan narsalar unga bildirilmasa u hali yoshi yetmasdan turib ko'rishi kerak bo'lmagan narsalar ko'zga ko'rsatilmasa albatta qalbi pokiza tabiati toza bo'lib ulg'ayadi bunda shubha yo'q shuning uchun ota onalar o'zlarining yotoqxonalariga juda bir qattiq e'tibor qaratishlari kerak bo'ladi e, mana aytdik 3 ta vaqt bomdoddan avvalgi vaqt kun issib ketgan paytda kirib kiyimini yengillatib yotadigan payt va xuftondan keyingi payt bu vaqtlarda ota onaning xonasiga ki, ruxsatsiz kirib bo'lmaydi endi yani bu izn so'rashlik faqat yuzaki bir surat bo'lmasligi kerak shakli bo'lib qolmasligi kerak taxta tiqib qo'yib shak kirib ketadigan bo'lsa bo'lmaydi de kiraveraymi deb tashlab kirib kelsa bo'lmaydi har bittanglar boshliqsizlar ishxonada qo'l ostizdagilarga oilada oila a'zolariga va qo'l ostidagilar haqida qiyomatda allohni hustida javobgar bo'lasizlar ayoligiz farzandingiz akangiz yoki ukangizni bolalari ishdagi sherigiz ehtimol yaxshi odamlardir lekin ularda munkar albatta sodir bo'ladi ularda munkar sodir bo'lib qolishi mumkin shunday indamay tursak shu munkarga biz sherik bo'lamiz bularni amri ma'ruf nahiy munkar qilishlik siz bilan bizni zimmamizda ekanamal agar shunday qilsak munkarni oz yeyishligi hisobiga ma'ruf amal ko'payadi agar indamasak qo'shnini tomiga ketgan o'tga o'xshaydi uni tomini kuydirib tugatgandan keyin albatta sizni tomingizga o'tadi agar amri maruf nahiy munkar qilmasak birodarlar duo qilaveramiz duolarimiz ijobat bo'lmaydigan bo'lib qoladi uchun amri ma'ruf nahi munkar o'ta muhim amal endi hozirgi zamonda tili bilan aytsak har bitta odamni hayotini zo'r bo'lishligi faqatgina nimaga bog'liq pulga bog'liq olloh aytyapti meni tanisang hukmimda tursang zo'r bo'ladi hamma yo'g'ing desa nima deyapmiz endi yani, yaxshiyu baribir pul bo'lsa yaxshida yaxshi masalan alloifa payg'ambarimiz aytganlar duo qilganlar parvodgor men sendan kufrdan va faqir bo'lib qolishikdan panoh tilayman degan faqir bo'lishliki kerak emas musulmon boy bo'lishga intiladi lekin u hayotini maqsadi emas qaytaramiz har bir mo'minning hayoti turmushi farovonligi va xotirjamligi nimaga bog'liq ekan robbisini tanishligiga inobarn unga itoatda turishiga ollohni qancha taniysiz qancha buyrug'ida turasiz shuncha hayotingiz zo'r bo'laveradi millatingiz qanaqa qaysi yurtda yashaysiz iqtisodingiz qanaqa bularni ahamiyati yo'q endi yani hozirgi kundagi musulmonlarni hayoti ham robbisini tanishiga yarasha bo'lyaptida robbisini buyrug'ini tanishiga yarasha bo'lyaptida odam bolasi meni izla meni qidir meni topasan fagar wacatta meni topsang hamma narsani topding agar meni topmasang hech narsani topmading agar meni topmasang hamma narsani yo'qotding bu so'zni siz bilan bizga kim aytyapti agar meni topsang hamma narsani topding kim aytayotganiga e'tibor beraylik qarang bir yosh bola menda kat pul bor desa nechi pulni tasavvur qilasiz a yuz so'mdir a boring besh ming so'mdir bu kichkina bolani gapi gapiga bo'layotgan e'tibor endi bir ulkan bir katta bir mamlakatni rahbari yurtimizni iqtisodini ko'tarishlik uchun juda katta işte bir mablag' to'pladik desa unda qancha pulni tasavvur qilasiz milliardlar ehtimol trilliardlar alloh taolo aytyapti meni topmasang hech narsani topmading meni topsang hamma narsani topding birodarlar biz ollohni tanisak alloh subhanu va taoloni tanisak o'zimizni keyin taniymiz hayotni keyin tushunamiz nimaligini unda bo'layotgan xursandchilik nima uchun unda kelayotgan kasalliklar bemorliklar mashaqqatlarni orqasidagi hikmatini tushunamiz va osudalikni xotirjamlikni bir erkak bir ayol bilan nomahramlar xilvatda yolg'iz qolmasin ayol kishi mahramisiz safar qilmasin yani endi haqiqatda qanaqa bo'lyapti rivojlangan mamlakatlarda peshqadam bo'lgan musulmonlarni shaharlarida biz deydi turmush qurmoqchimiz umr bo'yi birga bo'lamiz shuning uchun bir birimizni fe'l atvorimizni xarakterimizni yaxshilab tanib olishimiz kerak deydida de, o'nashtirib qo'yilgandan keyin qo'l ushlashib bog'larni kezishadi tog'larga chiqishadi va xilvatda yolg'iz qolib tquo sodir bo'lgandan keyin yigit qochib ketadi qiz tomondagilar uni qidiradi maqtubani qorni katta yechdi, boshlaydi va o'rtada bordi keldi mushkullar ko'payib ketadi ota ham pushaymon ona ham pushaymon hamma pushaymon bugun shora qilib qo'yinglar qo'yo qoshni qo'vurib qanday oson ketdi endi shuni so'zsiz tushuntiringchi masalan achchiqqina qilib maslava qilib qo'yilar bugun deb chiqib ketdingiz so'z bilan 2 sekunda aytib qo'ydingiz ichingizdagi maqsadni qalbingizdagi niyatni ayt shu odam meni dilim og'ritdida deb qo'ydingiz yoki mana bu odam meni nihatda bir mushkulama oson qildi deb uch sekunda aytgan gapingizni mana mimika bilan ishora bilan tushuntirishni tasavvur qilib ko'ringda запчаст bul ishlari ayniqsa nima de sotardinglar zа nemis qanaqa tushuntirardingiz original degan so'zni qanaqa tushuntirardingiz falast qilib ko'ring birodar bu nutq so'zlash shunday ne'matki doim biz ustimizda turganligi uchun biz uni ne'matligini ham o'ylamay qo'yganmiz birodarlar so'zlash nutq qilish gapirish alloh taoloni inson bolasiga bergan ulug' ne'matlar edi men qana tushuntirardim sizlarga shuncha narsani havas qilinglarda men nim qanday tushuntirar edim demak ne'mat ekan ehtimol gapiraolmassiz nutqingiz yo'qdir ehtimol pulingiz yo'qdir infoq ehson olmaysiz ehtimol boshqa narsangiz yo'qdir lekin o'zingizni tashqi ko'rinishingizni chiroyli olib yurish qo'lingizdan keladimi birodar keladimi keladi o'zingizni shunday chiroyli olib yuringda maqsadiniz aljamil bo'lgan olloh shuni yaxshi ko'rar ekan degan maqsad bo'lsin shu feliz bilan ollohga yaqin bo'laverasiz hamma ham o'zini oppoq tutadi hamma ham o'zini tashqi ko'rinishini chiroyli qiladi lekin hamma shu qilayotgan ishidan ollohni rizosini istaydimi yo'qmi odamlar nima deydi sal usti boshingga qarab olsang e uyatmaysanmi kimdan uyatmaysanmi ha odamlardan biz o'zimizni chiroyli olib yuramiz kim uchun ekan parvardigor men sendan qo'rqmaydigan qalbdan panoh berishingni so'rayman eshitilmaydigan duodan to'ymaydigan nafsdan va befoyda ilmdan panoh berishingni so'rayman sendan shu to'rtta narsadan panoh so'rayman siz o'rgangan narsa sizga faqat shu dunyoda emas oxiratda ham asqatadigan ilm bo'lishi kerak bunga xaris bo'lishlimiz bu lozim imom G'azoli aytadi qur'onda qaysi o'rinda ilm degan kalima zikr qilingan bo'lsa bas bu so'zdan allohni tanitadigan ilm nazarda tutiladi. qayerda ilm deyilgan bo'lsa, yarfa allazina minkum utul ilma daraja. bo'lsaoranglarda ilm berilgan kishilarni Alloh darajasini ko'taradi qaysi ilm desa Allohni tanitadigan ilm To'g'ri hamda bir odam dunyodagi eng katta ilmiy unvonlarni olsin hamma mukofotlarni jamlagan bo'lsin agar Allohni tanamagan bo'lsa bu ilmlar chunki qabrga kirishi bilan bu ilmlardi hamma unvonlar yerni betida qoladi ollohni tanitadigan ilmdan bexabar bo'lgan bo'lsa kalimani bilmasa havo oni farqiga bormagan bo'lsa oqib birodalar mana ommaviy axborot vositalarida har tomonlardan mana tarqalayotgan xabarlarda eshitib qolamiz diniy ixtiloflar diniy ekstremistlar qotilliklar Birodalar, dinga hech qanday aloqasi yo'q dinga hech qanday aloqasi yo'q din hozir biz aytgan axloq ato bag'rikengli kechirimlilik shu ishni qilayotganlar musulmonlarni va dinni yomon ko'rsatishlik uchun musulmonlik kiyimini kiyib olib shu ishni qilyapti vaholanki bu narsani islomga hech qanday aloqasi yo'q o'ttiz sakkiz juma gapirdik nimani gapirdik rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotidagi rahmat degan mavzuda dars eshitdinglar de. rasululloh jang maydonida rahm shafqat ko'rsatyapti rasulullohga aziyat berganlarga rahm shafqat ko'rsatyapti kechiryapti ularni bizga atrofimizdan islomimizni qora qilib ko'rsatayotganlarni hamma gaplari bu tuhmatdan boshqa narsa emas sabr va namoz bilan madad so'ranglar albatta u namoz o'qishlik og'ir ishdir magar robbilaridan qo'rqadigan kishilarga og'ir emasdir namozni Alloh taolo og'ir ish deyapti sezasizlarmi namoz og'irligini namozxonlar sezadimi namoz og'irligini nimaga sezmaydi chunki axloqqa bo'ldi da bu aksincha namoz o'qiyolmasaiz yuragingiz siqilib qoladi shom eh, o'tib ketdi asr o'tib ketyapti yani endi namozga beparvo beparvomisiz ikkita namoz qazo bo'ldi farqi bo'lmayapti, uchta namoz demak hali namoz uchun axloqqa aylangani yo'q albatta namoz og'ir narsa deyapti Alloh taolo dağla. faqat axloqli bo'lgan sabrli bo'lgan Allohdan qo'rqadigan kishilarga mashaqqat emas so'rang o'zingizdan namoz o'qib men qiynanamanmi yo'qmi qiynanamizmi yo'qmi avvalida kishi gunohdan Allohdan qo'rqib o'zini tiysa axloq darajasiga ko'tarilgandan keyin nafratlanib tiyiladi uchta narsaga ishonmay turib bir insonda axloq bo'lmas ekan uchta narsaga e'tiqod qilmay turib uchta narsaga ishonmay turib inson axloqli bo'la olmas ekan nima u narsa birinchisi ollohni borligiga ishonishligi kerak o'lgandan keyin abadiy hayotni borligiga ishonishligi kerak o'limidan keyin hisob kitobni borligiga ishonishligi kerak mo'min odamda bo'ladi degan axloq bird de. demak kishi ollohga ishonmasa o'lgandan keyin hayot borligi ishonmasa o'lgandan keyin hisob kitob borligi ishonmasa bu odamda axloq bo'lmaydi axloq bo'lmaydi u qo'rquv bo'ladi qo'rquv shtirofdan yoki jazodan qamoqdan qo'rqib turib inson tiyiladi ammo boyagi uchta narsaga e'tiqod qilgan odamdagi narsa haqiqiy xulq chunki hech kim ko'rmagan joyda ham u bir xil yura oladi axloq tarif haqida shunday deyiladi axloq avvalida mashaqqatli bo'ladi keyin vaqt o'tishi bilan rohatga aylanadi